Salom do'stlar, siz Sportport TV kanalidasiz. Bugungi video rolik orqali men sizlarning tug'ilgan kuningizni topishga urinib ko'raman. Bu video sizga qiziq bo'lishiga aminman. Chunki men qo'llagan usul bilan do'stlaringizni va yaqinlaringizni hayron qoldirsangiz bo'ladi. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin sizlar bilan bir narsaga kelishib olsak. Agar men sizlarning tug'ilgan kuningizni to'g'ri topa olsam, like va kommentariyada to'g'rimi yoki yo'q, shu haqida yozib qoldirasiz. Agarda topa olmasam, dislike tugmasini bosib qo'yishingiz mumkin. Bu arifmetik amallarni bajarish uchun kalkulyatordan foydalanishingiz mumkin. Qani boshladik. Demak, tug'ilgan kuningizni topishim uchun siz bor yo'g'i 5 ta amalni bajarishingizga to'g'ri keladi. Birinchi bajaradigan ish, siz tug'ilgan kuningizni 2 ga ko'paytirishingiz kerak bo'ladi. Masalan, sizning tug'ilgan kuningiz 5-da, 5 ni 2 ga ko'paytirasiz. Ko'paytirdingizmi? Demak, ikkinchi qilinadigan ish, mana shu ko'paytirgan soningizga 5 ni qo'shishingiz kerak. Qo'shgan bo'lsangiz, bizda uchinchi qilinadigan ish, oxirgi chiqqan sonni 50 ga ko'paytirishingiz kerak bo'ladi. Hosil bo'lgan ko'paytmaga tug'ilgan kuningizni oyini qo'shishingiz kerak bo'ladi. Masalan, yanvarda tug'ilgan bo'lsangiz 1 ni, fevralda tug'ilgan bo'lsangiz 2 ni, yoki bo'lmasam dekabrda tug'ilgan bo'lsangiz 12 ni qo'shishingiz kerak bo'ladi. Demak, qo'shgan bo'lsangiz bizda oxirgi qilinadigan ish, mana shu oxirgi chiqqan sondan 250 ni ayirib tashlashingiz kerak bo'ladi. Agar siz bu amallarni to'g'ri bajargan bo'lsangiz, sizda 3 xonali son hosil bo'ldi. Birinchidagi son bu sizning tug'ilgan kuningiz, ikkinchidagi son sizning tug'ilgan oyingizning raqami. Agar to'g'ri topgan bo'lsam, boshida kelishganimizdek bu videoga like bosib qo'yishni unutmang va kommentariyada to'g'rimi yoki yo'q, shu haqida ham yozib qoldiring. Agarda kimnadir o'xshamagan bo'lsa, videoni boshidan ko'rib, amallarni to'g'ri bajarib ko'ring. Qayerdadir xato qilgandirsiz.